Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum qadrdonlar. Bizning dasturlarimizning doimiy aziz muxlislari e'tirofdan barchalaringizga yuqori kayfiyat tilaymiz. Aslida qishloq xo'jaligi sohasida erkaklar faoliyat yuritadi degan fikr bugun eskirdi. Chunki avvaldan bobo dehqon deya biz bobolarimizni, otalarimizni bilganmiz, lekin zamon shuni talab etyaptiki, mana shu dehqonchilik bo'yicha, bog'dorchilik bo'yicha, ekin bo'yicha albatta ayollarimiz ham izlanishyapti. Albatta peshqadam va ular orasida oliy ayollarimiz ham bor, mana shu sohada faoliyat yuritayotgan. Bugun studiyamizda ulardan ikkitasini taklif qilganmiz. Mehmonlarimiz Urganch davlat universiteti biologiya kafedrasi dotsenti Yulduz Jumaniyozova hamda ularning shogirdlari tadqiqotchi Nodira Bobojonovalar studiyamiz mehmonlari. Xush kelibsizlar. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xushvaqt bo'ling. Endi mana shu qishloq xo'jaligi sohasi haqida gapiryapmiz. Ayni damda Urganch davlat universitetida bu borada ko'plab ilmiy izlanishlar, tadqiqotlar olib borilmoqda. Keling, dastlab shularga to'xtalsak. Shunday, rahmat. Urganch davlat universitetida hozirgi kunda Xorazm viloyatida oziq-ovqat xavfsizligini modellashtirish va logistikasini matematik modelini yaratish bo'yicha loyiha olib borilmoqda. Bu loyiha juda katta hajmda bo'lganligi sababli Urganch davlat universitetining turli sohadagi professor o'qituvchilari jalb qilingan. Bu loyiha O'zbekiston Respublikasi Prezidenti qarorining 307 bandiga kiritilganligi sababli juda katta ahamiyatga egaligini aytib o'tmoqchiman. Xorazm viloyati bilamizki, qishloq xo'jaligiga asoslangan, asosiy aholining keladigan daromadlari qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish bo'yicha. Shu bilan birgalikda hozirgi kunda iqlim o'zgarishi, ya'ni global isish, suv tanqisligi va tuproq sho'rlanishini ortib borish natijasida biz qishloq xo'jaligi ekinlarini tanlab olishimiz kerak. Bu xavfni kamaytirish uchun qanday qishloq xo'jalik mahsulotlarini qachon ekishimiz kerak va ularni qaysi navlarini ekishimiz kerak, ulardan oladigan hosilimiz tuproq sho'rlanishi, suv tanqisligi va global isishga chidamli bo'lishi kerak. Bu bilan biz kelajakda shu viloyat uchun oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga yordam bergan bo'lamiz. Bu borada aytib o'tganimdek, ilmiy tadqiqotlar olib borilmoqda. Bulardan asosiy shu ekinlarni tanlab olish va ularni oldingi yetishtirilgan ekinlar bo'yicha statistik ma'lumotlarni to'plash va ularni tuproqning holatini geoinformatik ma'lumotlar bilan tahlil qilish va statistik ma'lumotlarni ishlab, ular qishloq xo'jalik ekinlarini saqlash, qayta ishlash va yetkazib berish bo'yicha ham iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha ham professor o'qituvchilarimiz birgalikda ishlamoqdamiz. Bu loyihaning asosiy maqsadi, demak, kelajakda yaqin 2030 yilda, o'rta 2050 yilda va 2100 yilgacha turli ssenariylarda, agar suv qancha 75% kam bo'ladimi, 50% kam bo'ladimi, shunday sharoitda havo harorati 1.5 gradus issiq bo'lgan vaqtda yoki oshishi nazarda tutiladi bunda yoki 2.5 gradusgacha oshish xavfi kutilmoqda. Shu ssenariylarni tahlil qilib, o'simliklarning modellashtirish kompyuter versiyasida, demak, bu tajribalardan tashqari ma'lumotlarni tahlil qilamiz. Agar shu ekinni eksak, biz qanday hosil ola olamiz? Hosil olishimiz uchun qaysi komponentlar zarur? Yoki shu resurslardan, demak, mavjud resurslardan foydalangan holda qanday ekinlarni tanlashimiz kerak degan savollarga javob berish uchun ilmiy tadqiqotlar olib borilmoqda. Mana hozirgi yangi navlar va mana shu og'ir sharoitda yuqori hosil beradigan navlar haqida gapiryapmiz. Bu borada, demak, ham amaliy, ham nazariy, hamda yangi zamonaviy texnologiyalar orqali tajribalar amalga oshirilmoqda. Endi qaysi navlar ko'proq samara bermoqda? Navlarni ko'rgan paytimizda, masalan, g'o'za navlari bo'yicha, bug'doy navlari bo'yicha va dukkakli ekinlar bo'yicha ilmiy tadqiqotlar olib borilmoqda. Bunda turli soha aytganini professor o'qituvchilar va ularning shogirdlari bilan dala amaliyotlari o'tkazilmoqda. Ya'ni bizda hozirgi kunda kuzgi bug'doydan keyin yoki asosiy ekin sifatida ekiladigan oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash yuqori bo'lgan dukkakli ekinlarni tanlayapmiz. Dukkakli ekinlar bu oqsilga boy bo'lgan ekinlar hisoblanadi. Ham to'yimli. Demak, shunday ekinlarni bizda kuzgi mosh ekinini va yaqinda bu yil tajribotlar boshladik, sabzavot loviyasi
ya'ni oddiygina aytadigan bo'lsak, qizil loviya deymiz, katta. Bu Xorazm viloyatida hali yetishtirilmagan. Birinchi marta davlat tajribalarida yetkazmoqdamiz. Endi mosh ekiniga keladigan bo'lsak, bu bo'yicha ham ilmiy tadqiqotlar boshlangan. Mana shogirdimiz Nodiraxon bu bo'yicha davlat tajribalar o'tkazmoqda. Men o'zim bevosita fermerlar bilan ishlayapman. Fermerlar bilan ishlayotgan paytimizda bu tadqiqotda asosan tadqiqot o'tkazganingizda, agar shu fermerlarga mos bo'lsa, fermerlar uni qabul qila olsagina bu yaxshi tadqiqot hisoblanadi. Bunda biz fermerlarga urug' beryapmiz va ekish bo'yicha ma'lumotlar beryapmiz va fermerlar olib ekishmoqda. Bugungi kunda, hozirgi kungacha Xorazm viloyati Shovvatda va Urganch tumani bo'yicha fermerlarga 100 gektarga yetadigan mosh urug'i tarqatdik. Endi buni hali bu yil boshlandi bu tajriba, to'g'rimi? Bu 3-yinchi yili. 3-yinchi yil. Bu yil 3-yinchi yili. Ular qanday qabul qilishdi? Mana 3-yinchi yil bo'ladigan bo'lsa, tajriba yaxshigina bo'lgan. 2 yil allaqacha hosil olishgan. Juda to'g'ri savol. Fermerlarimiz ham kelgan paytda ajablanishadi, chunki har yili yangi fermerlar bilan ishlaymiz. Oldingi fermerlarga urug' berib, qanday ekish bo'yicha tavsiya berganmiz. Fermerlarimizda ham juda katta tajribalar bor. Ular ham o'zi xohlagancha tuproq sharoiti turlicha bo'lgani sababli, birinchi o'zlari ekib yetishtirgandan keyin ulardan ham biz maslahatlarni olamiz. Qanday bo'ldi, sizni tuprog'ingiz og'ir bo'lsa, sizni tuprog'ingiz qumli bo'lsa, qanday bo'ldi degan ma'lumotlarni olamiz va o'sha o'simlikning hosiliga qarab ulardan urug'lik uchun sotib oldik. Agar biz fermerga 20 kg urug' bergan bo'lsak, shunday shart bilan berildiki, urug' bepul, maslahatlari ham bepul, faqat hosil olganingizdan keyin 20 kg bizga qaytarib berasiz. Nima uchun? Faqat urug'ni qaytarish sharti. Ha, nima uchun degan savol. Kelasi yili biz boshqa fermerga beramiz shu urug'ni. O'zi shuni savol qilib bermoqchi edim. Yangi topilgan nav, masalan, sizlar ishlagan navni bu yil eksangiz, keyingi yil hosil bersa, hosil bergandan keyin o'zidan chiqqan urug'dan yana foydalanib bo'ladimi deya savol bermoqchi edim o'zi. Sifat o'zgarib ketmaydimi? Bu ham to'g'ri. Aynan shu fermerlarimiz bilan buni boshida gaplashgan paytimizda aytamiz fermerlarimizga, shu tavsiyalar asosida eksangiz, ham fermerlarimiz orasida ko'pchiligi urug'chilik fermer bilan shug'ullangan, bu bo'yicha ma'lumotlarga ega deb aytdim. Ular ham juda yaxshi ishlashadi. Boshqa navlardan, boshqa ekinlardan urug'chilik bo'yicha ekkan fermerlarimiz bu yo'nalishda ham yaxshi ishlashyapti. Ularga beramiz va biz aynan shu masalan, takror ekin sifatida ekkan vaqtimizda kuz bug'doyini iyul oyida ekiladi. 5-chi yilgacha ekish kerak. Fermerlarimiz allaqachon ekishdi. Biz avgust oyida yoki sentabr boshida borib ko'ramiz dalani. Natijani qanday o'simlikning holati? Demak, unga boshqa navlar aralashmagan, begonotlardan toza tutilgan holda kerakli agroteknik tadbirlar o'tkazilgan bo'lsa, yana biz boshqa qo'shimcha urug'chilik uchun qo'shimcha maslahatlarni berib, agar shu hosilni bunday yig'ishtirib olsangiz, bunday sifatga javob bersa, biz sotib olamiz. Fermerlarimiz bunga qiziqishi katta. Ularda tajriba ham yuqori bo'lganligi sababli, ular buni juda ham muvaffaqiyatli amalga oshirmoqdalar. Va ulardan biz 20 kg qaytarib olsak, qolgan urug'ini sotib olamiz. Bu bilan kelgusi yili boshqa fermerlarga bepul urug' va maslahatlar borligini ularga uqtirgan holda, keyingi yil boshqa fermerlarimizga tarqatamiz. Demak, bu hajm kengayapti. Juda to'g'ri. Birinchi yili 5 ta fermerga ekib ko'rganmiz tajriba uchun 1 gektardan. Ikkinchi yili, o'tgan yili 50 gektar yerga Qo'shko'pir tumanidagi fermerlarimizga ekdik, 13 ta fermerga. Ulardan 2-tasini urug'i juda ham yaxshi yetishtirilganlik, o'simlik yaxshi yetishtirganligi sababli 2-tasidan urug' sotib olindi. Boshqa fermerlar olgan urug'ini qaytarib berishdi. Ularni olib bu yil 100 gektar yerga ekildi. Bu urug'larga patent ham olinadimi? Urug'larga patent olish uchun boshqa yana bir talablar bor. O'sha bo'yicha o'rganyapmiz. Asosiy ular bo'yicha ham ilmiy tadqiqot olib bormoqda. Patent olish ham oson emas qishloq xo'jaligi yo'nalishida. Buni so'rasamdan maqsad, fermerlar bilan hozirda qanday kelishuv bo'lyapti? Og'zakimi yoki shartnoma asosidami? Yozma bo'ladi, qisqacha. Faqat ularning fermerning pasporti va telefon raqami kerak. Bo'ldi. Fermerlarga o'zaro ishonch. Ular ham so'raydi men bilan telefon qilganda. Qanday olamiz urug'ni? Siz shartnoma qilasizmi? Yo'q, shartnoma qilmaymiz. Chunki bu kichik hajmdagi ayrim fermerlar 20 kg, ayrim fermerlarimiz 40 kg, ayrimlar 100 kg'gacha olishadi gektarga qarab. Va aytaman, sizga ishonamiz. Siz kelgusi fermerlarga sharoit yaratib berasiz degan umiddamiz deymiz. Shu sababli ular ham xursand bu yo'nalishda. Endi hozir bizni tomosha qilayotgan fermerlarimiz, dehqonlarimiz bo'lishi mumkin. Mana shu urug'dan olaman degan niyat bildirgan, lekin 5-iyulgacha ekilishi kerak. Siz kech qolsa qanday bo'ladi?
Buni imkoniyati hozir siz bilan bog'lanishsa, mana keyinchalik dasturdan keyin albatta. Xo'sh, bunda qanday bo'ladi? Sanasi kech qolganiga qarab, uni hosildorligi kamaya boradi. Aynan shu ikki sanalarini hosildorligiga ta'siri bo'yicha shu shogirdimiz bilan ilmiy tadqiqot, aynan dalada biz alohida tajriba o'tkazyapmiz. Hosil bo'yicha qisqacha o'zlardan so'rasak, unda moshni turli muddatlarda ekish va uning hosil samaradorligiga ta'siri bo'yicha O'zbekiston paxtachilik ilmiy tekshirish instituti Xorazm filiali dala yerlarida dala tajribalari olib bormoqdamiz. Bunda har 10 kun oraliqda ana shu yangi davlat reyestriga kiritilgan durdona navi va uni solishtirish uchun radis navlari ekilgan. Har 10 kunda ekilganda bu o'simliklardagi o'zgarishlar, unib chiqish vaqtlari, fenologik kuzatuvlar olib borganimizda turlicha bo'lyapti. Bu ma'lumotlarni qo'lga kiritganimizdan keyin va oxirida yana domlamiz bilan birga solishtirish, ularni qaysi muddat eng to'g'ri, eng maqbul me'yor ekanligini aniqlash imkoniyatimiz bo'ladi va xulosa chiqarib bilamiz va fermerlarga shu asosda tavsiya qilishimiz mumkin bo'ladi. Mana hozir san 10 kun oraliqda ekdik deyapsiz. Mana 5-iyulgacha bo'lgani yaxshi samara beradi. Xo'sh, qolgan keyingi 10 kunlikdagi, mana shu davrdagi, hozirgi davrdagi holat qancha pasayishi mumkin hosildorligini yoki bunda yaxshiroq navlar bormi? Asosan bu damlagan davrimiz o'zi eng qisqa yetishtiriladigan durdona navi 70 kunda pishib yetiladi. Buni asosiy ekin sifatida aprel oyini oxirida va may oyining boshlarida ekib ko'rdik. O'tgan yilgi tajribalarimizda biz har 15 kunda ekdik. Bunda 8 marotaba ekdik 1 avgustgacha, 1 maydan boshlab. Shunda ekkan vaqtimizda ko'rdikki, 10 iyuldan keyin hosil olish potensiali kamayib boradi. Masalan 15-iyul, 30-iyullarda ekkan paytimizda biz hosil ololmaymiz. Undan oldingi aytganimdek fermerlar bilan qo'ygan tajribamizda ham shunday bo'ldiki, fermerlar kuzgi bug'doydan keyin sug'orish imkoniyati kam bo'lib 18-iyulda ekishdi ikkita fermerimiz. O'shanda ularda hosil 50% pishdi. Ular ham ko'rishdi. Agar buni ertaroq ekkanimda yuqori hosil olishim mumkin edi degani. Birda yaxshi tarafi bizda tajribalar fermer dalalarida qo'yiladi va aytganimizdek o'sha qishloq nimada paxtachilik ilmiy tadqiqot instituti Xorazm filialida va o'sha avgust oylari oxirida va sentyabr oyi boshida fermer dala kunlari o'tiriladi. Bunda aynan fermerlar va qaror qabul qiluvchilar chaqiriladi va ko'rsatiladi. 2-3 fermer tanlanadi tuman bo'yicha, o'sha tuman bo'yicha fermerlar ham chaqiriladi. Mana ko'ryapsizki, bu fermerimiz o'zi gapirib beradi. Men palonchi sanada ekkanman, bunda agrotexnologiya qilganman va natija mana shunday. Va boshqa fermerimizga boramiz. Sanasi farq qilgan va agrotexnologiyasi farq qilgan va u ham o'zini tajribasini gapirib beradi. Fermerlar o'zaro bir-biri bilan maslahatlar oladi va yaqqol shu yerda namoyon bo'ladi. Nima qilish kerak, nima qilmaslik kerak degan narsalar. Bu juda ham tajriba, yaxshi tajriba bo'lmoqda fermerlarimiz orasida. Navlarning nomlanishi qaysi jihatiga qarab qo'yiladi? Durdona deyapsiz mana. Navlarning o'zi nav yaratish bo'yicha seleksiya yo'nalishi bo'yidagi olimlarimiz shug'ullanadi. Bu durdona navi Toshkentda sabzavotchilik don dukkakli va sabzavotchilik instituti tomonidan o'shadagi olimlar tomonidan yaratilgan va durdona navi berilgan, ya'ni eng qisqa muddatda hosil olishi mumkin. Don hosil olish bu juda ham yaxshi nima. Va radis navi bu ham yana bitta o'zi yana bir nav sanaganda yana bittasini olib solishtirish asosini o'rganishimiz kerak. O'shuning uchun shu navni tanlaganmiz. Xorazm viloyatida bu mosh ekini ekiladi. U mahalliy navlar ekiladi. Mahalliy navlarning asosiy kamchiligi bu yotib o'sadigan va satraydigan, chatnaydigan durdona navli mosh. Tik o'sadi va hosil beradi va chatnamaydi. Bu fermerga o'z vaqtida hosil olishga kombaynni urib olishga ham imkoniyat yaratiladi. Har safar fermerlarim savol beradi. Bu mahalliy navga o'xshamaydimi? Haqiqatdan ham tik o'sadimi? Men aytaman, siz shuni eksangiz, ko'rasiz xudo xolasa. Ularni yig'ib olish qiyin bo'ladi-da mahalliy navni. Mahalliy navni yig'ib olish. Hosildorlik ham shunga yarasha kam bo'lsa kerak. Kam bo'ladi, chunki qancha farq etadi? 70% pishgan vaqtda yig'ib olmasangiz, u sachrab to'kilib ketadi. Tuproqqa to'kilgandan keyin uni terib olish qiyin. Bunda esa sachramaydi va aynan tik o'sadigan bo'lganligi sababli yig'ib olgan vaqtimizda ham hosil to'kilmaydi. Demak, bundan 2 tonnadan 2,5 tonnagacha 1 gektar yerdan qisqa muddatda bir marta sug'orish mumkin yoki umuman sug'ormasdan fermerlarimiz hosil olmoqda. Demak, sug'orilmaydigan dalada ham yaxshi hosil beradi. Faqatgina unib chiqish davrida yetarlicha namlik bo'lsa bo'ldi. Demak, oldindan sug'orilgan dala bo'lishi kerak.
Aynan sizning ma'lumotlaringiz fermer xo'jaliklari bilan shug'ullanadigan fermerlar, bobo dehqonlarga ayni muddao bo'ldi. Boya so'zingiz avvalida yuqori hosil beradigan navlari borasida, sharoitga moslashgan navlari borasida aytib o'tdingiz. Va endi sizda rejalashtirilgan, masalan, kech ekilsa-da kerakli hosilni beradigan navlar ham ishlash jarayonlari rejalashtirilganmi? Ha, rejalashtirilgan. Buning uchun asosiy bizlar dunyo bo'yicha va O'zbekistonning boshqa viloyatlarida yetishtirilayotgan yangi navlar va qisqa muddatda hosil beradigan navlarni izlab topishimiz kerak. Bu uchun adabiyotlar tahlil qilamiz, o'zlarimiz sohadagi professor o'qituvchilarimiz, ilmiy tadqiqotchilar olib boradigan ilmiy tadqiqot natijalari bilan tanishamiz va shularni Xorazm viloyatida ekib ko'ramiz. Bunda asosan bilamizki, o'simlikning biologik rivojlanishiga ham e'tibor berishimiz kerak hozirgi kunda va ularning foydali harorat degan narsasi bor. O'simlik o'sib rivojlanish davomida hosil berishi uchun ma'lum foydali haroratni yig'ib olish kerak. Shu bilan birgalikda agar bu Xorazm viloyatida bilamizki, hozirgi kunda ham keskin havo harorati ortib ketishi mumkin va o'simlik stressga tushib qolmaydimi? Va o'sha paytda ham hosil bera oladimi? Ya'ni biza bu bo'yicha ham to'xat bo'yicha ham ilmiy tadqiqot o'tkazganda ma'lum bo'ldiki, agar no'xatni asosiy ekin sifatida ekkan paytimizda ham uni erta bahorda ekmasak, boshqa davrda o'sishi mumkin, lekin hosil bera olmaydi. Chunki uni gullash davri haroratning yuqori davriga to'g'ri kelib, o'sha gullash davrida harorat yuqori bo'lganligi sababli u don bera olmaydi. Va stressga tushadi, o'z gulini to'kadi. Juda to'g'ri. Shu sababli biz uni faqat uni erta bahorda ekishimiz mumkin yoki sovuqqa chidamlari navlarini tanlab olib, kech kuzda ekishimiz mumkin. Shunday ilmiy tadqiqotlar turli professor o'qituvchilarimiz va yosh tadqiqotchilarimiz bilan olib borilmoqda. Bularni Xorazm viloyatida, ya'ni qishloq xo'jaligi yo'nalishida bir emas, 2-3 yillik tajribalar asosida tavsiya qilishimiz zarur. Chunki har yili har xil iqlim sharoiti va har xil ob-havo to'g'ri keladi. Bu natijalarni berishda ehtiyot bo'lishimiz zarur. Shu sababli 3 yillik tajriba o'tkazilgandan keyingina fermerlarga beriladi bu. Mana bu qizimiz bilan bizlar har xil muddatda ekilayotgan o'rgangan bo'lsak, undan oldin o'z ekish mumkinmi Xorazmda deganini o'rganib ko'rganmiz. Chunki bu fermerga to'g'ridan to'g'ri tavsiya bera olmaymiz. Biz oldin u bo'yicha ilmiy tadqiqotlar qilib, ilmiy natijalar olgan holda fermerlarga tavsiya beramiz. O'shundagina fermerning oziq-ovqat xavfsizligi va aholining oziq-ovqat xavfsizligi to'liq ta'minlanadi. Fermerlarimiz esa turli sharoitlarda, turli tuproqlarda, turli joylarda va ularning turli tajribalari asosida keladi. Bu ham bizga boy tajribaga ega bo'lamiz. Aytamiz, fermerlarimiz juda ham ishonchli, aytaman. O'tgan yil falon fermerni taniysizmi, falon o'sha kishi ekkan. O'shandan maslahat olishingiz mumkin. Chunki bizlarga to'g'ri chiqqandan ko'ra fermerlar o'zaro aloqasi juda ham kuchli. Sabab ular ham bo'ldi. Qolaversa ularda o'z-o'ziga ishonch bor. Chunki ular ham dehqon. Amalda sinab ko'rgan insondan so'rash osonroq va unga ishonish ko'proq. Samana beradi. Shu sababli fermerlar bilan olib borsak, biz tajribamiz natijalari juda ham yaxshi qabul qilinsa, bu to'g'ri o'tkazilgan bo'ladi. Va fermerlarimiz bilan gaplashamiz. Shu navni ekmoqchi. Siz oldin bu bo'yicha qanday ekkansiz? Shunga ekkanmisiz? Va uni qanday silkida ekkansiz? Qachon ekkansiz? O'sha bo'yicha ham gaplashamiz. Demak, shu bo'yicha hozir buni qanday ekmoqchisiz? Biz shunday tajriba tavsiya beramiz, lekin fermer baribir o'z tajribasi resurslaridan kelib chiqqan holda tanlaydi. Aytamiz, to'g'ri, buni bunday qilsangiz, demak, falon fermer shunday ekkanda shunday bo'ldi yoki bunday qilishingiz mumkin degan maslahatlarni beramiz. Katta rahmat. Ajoyib mana shunday ma'lumotlar uchun ayniqsa ilmiy izlanishlarda ham omad tilab qolamiz. Suhbat uchun minnatdorchilik bildiramiz.